Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Lekin biz hammasini uddaladik. Sana gelin. Mana birinchi video qo'yganimizda bitta fura to'ldira olmaymiz dedik, lekin juda ham ko'plab yuklar keldi, juda ham ko'plab ehsonlar bo'ldi. O'rtada ozgina qiynalib yubora olmaymiz degan xayollarga ham keldik. Lekin biz hammasini uddaladik. Sana gelin.